Assalomu alaykum, The Box muxlislari. Mening ismim Jamshid. Men Toshkent xalqaro Vestminster universiteti 2-bosqich talabasiman. Bugun kechqurun aniqroq qilib aytadigan bo'lsa, ertaga ertalab soat 4 da Amerika Qo'shma Shtatlari, Pensilvaniya shtati, Philadelphia shahridagi Lincoln universitetiga bir semestr davomida o'qib kelish uchun uchib ketaman. Amerika ketayotganimiz sababi bu yugurat programmasini yutganimdir. Yugurat programmasi bu American Cultural Exchange Program deyiladi. Ya'ni Amerikaga borib, o'zingiz o'qiyotgan yo'nalishingiz bo'yicha bir semestr davomida o'qib, bundan tashqari Amerikaning madaniyati va san'atini o'rganib, vataningizga qaytib, o'z vataningiz ravnaqiga hissa qo'shishingiz uchun mo'ljallangan programma. Yugurat haqida ko'proq gapiradigan bo'lsak, yugurat o'tish uchun, bu programmadan o'tish uchun asosiy 4 ta narsaga qaraladi. Bular birinchisi academic excellence, ya'ni rating ko'rsatkichlaringiz yaxshi bo'lishi kerak, a'lo baholarga o'qigan bo'lishingiz kerak. Ikkinchisi bu tilga qaraladi, ingliz tilini bilishingiz kerak, ravon gapira olishingiz kerak yoki tushunishingiz kerak, yoza olishingiz kerak. Uchinchisi bu leadership qualities, ya'ni yetakchilik qobiliyatlariga ega bo'lishingiz kerak va oxirgisi shu o'zingiz yashab turgan joyda odamlarga qanaqadir yaxshi ijobiy ta'sir ko'rsatadigan birorta proyektlarda yoki klublarda qatnashib yoki ochgan bo'lishingiz kerak. Bu programmada O'zbekistondagi universitet yoki institutda o'qiyotgan yoshlar qatnashishligi mumkin va boya aytib o'tganimdek, o'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha universitetda yoki institutda o'qiyotgan o'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha bir semestr davomida Amerikada bepul, ya'ni o'qib kelsangiz bo'ladigan programma. Yugurat programmasi juda ham yaxshi programma, chunki yoga borgandan keyin, Amerikaga borgandan keyin juda ham har xil davlatlardan do'stlar orttirasiz va ularni madaniyatlarini, san'atlarini ham o'rganasiz. Shuning uchun eng yaxshi taraflardan biri shu deb o'ylayman. Bundan tashqari yugurat programmasi tekin, ya'ni borib kelish xarajatlari, o'qishingiz, ovqatingiz, yo'lda turishingiz va yo'lda qanaqadir mashg'ulotlarda qatnashishingiz hammasi bepul. Bu shunaqa juda ham yaxshi programma va men juda ham xursandman bu programmani yutib olganimdan va shu ketish oldidan, bugun kechqurun ketish oldidan hozir Toshkentni yana bitta aylanib chiqdim. Menimcha sog'insam kerak, menimcha men seni sog'inaman. Xo'p, shuning uchun mana hozir O'zbekistonni yuragi deyishadi, mustaqillik maydonidaman. Bu yerda shu sizlar uchun video olaman. The Box loyihasida qatnashayotganimni asosiy sabablardan biri bu Amerikaga borib, yo'lda ko'rgan bilganlarim va albatta tajribamni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Agar oranglarda kimdir masalan ketmoqchi bo'layotgan bo'lsa yoki hozir chet elda o'qiyotgan bo'lsa, menimcha The Box loyihasiga qo'shilishligi kerak. Bu juda ham zo'r loyiha va o'sha o'z tajribangizni boshqalar bilan almashsangiz bo'ladi. Bu menimcha juda ham zo'r narsa. Xo'p, endi bugungi videoning o'zi maqsadi ozgina sizlar bilan tanishishdi va ozgina yugurat programmasi bo'yicha sizlarga ozgina ma'lumot berishdi. Menimcha shu yetadi. Agar qo'shimcha qanaqadir savolingiz bo'lsa, bemalol kommentlarda qoldiringlar. Biz albatta sizlarning savolingizga javob beramiz, javob berishga harakat qilamiz. Va albatta The Box loyihasini kuzatishda hech qachon charchamanglar, to'xtamanglar. Hali oldinda juda ham qiziq sarguzashtlar, juda ham qiziq videolar sizlarni kutyapti. Ertadan aeroportdan boshlab turib yoga borgunimgacha hali video qilib olib ketaman va ularni sizlar bilan o'rtoqlashaman. Sizlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, hozircha shu. Hamma bilan tanishganimdan xursandman. The Box'dan uzoqlashmanglar. Ko'rishguncha hammaga xayr.
bu programada